Assalomu alaykum, muhtaram she'riy ixlosmandlari, Kamina Nurmat Imomov yana sizlar bilan. Endi esa e'tiborlaringizga har yigitning yori bo'lsin yaxshi xotin deb nomlagan she'rimni havola etaman. Yomon xotin qanotingiz sindiradi, gangitadi ishingizni tindiradi, gah deganda kaftlariga qo'ndiradi. Har yigitning yori bo'lsin yaxshi xotin. Ishonmaydi yo'lingizni poylagaydir, janjal qilib tinmayin dodvoylagaydir, el ichida sharmandalar aylagaydir. Har yigitning yori bo'lsin yaxshi xotin. Shang'illaydi jag'i uni yopilmaydi, o'sib borar uzun tili chopilmaydi, ketgaydir siz bizib chora topilmaydi. Har yigitning yori bo'lsin yaxshi xotin. Yomon xotin solmas quloq so'zingizga, bermaydi kun ko'rsatadi ko'zingizga, kela olmayin qolgaydir siz o'zingizga. Har yigitning yori bo'lsin yaxshi xotin. Nur Muhammad hargiz ertak to'qinmaydi, ko'rganlarini yozadi lof o'qimaydi. Yaxshi xotin juftin ko'zin cho'qimaydi. Har yigitning yori bo'lsin yaxshi xotin. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani.